Чего? Man Zuliman-ku. Hayotim qiziq. Yaxshi bolalar uylanishga qista olmay yuribdi. Menga o'xshagan darmetlar gaplashadigan qizi ko'pligidan otim to'lmay yuribdi. Gulim demoqchi edim, gulim, qolmay qoldi pulim. Aha, hozir tashlab yuboraman. Ana shu odatim meni maftun qilganda kerak emas edi. A, ничего, tug'ilgan kunimda qaytarasiz. Ha, endi чёрный qilamiz. Rahmatli bu pullarga mashina olib minib yurganim ko'rsa shunday xursand bo'ladi. E, pul zovutim-ku. Ha, toychon, undoq xabar ham olmaysiz. O'zingiz-ku qachon telefon qilsam ishdaman deysiz. Menda ham ko'ngil bor, xafa bo'laman. Ha, bitta kulib qo'yishingiz nechi pul turadi? San topa, menda yurak yo'qmi? Bilib qo'ying, hamma narsadan pul hal qilmaydi. iPhone 17 ni hamma kreditlari yopildi. Bonusiga bitta katta buket bilan Rolex soat ham jo'natib yuboraman, toychog'im. Ha, lekin pul hal qilmagan narsani katta pul точно hal qiladi. O'zim itdan past bo'lsam ham, lekin ko'chadan bunday qilib jurtni buzib yurishimga mazza qilaman-da. Menga uylanasizmi o'zi? Конечно. Unda nimaga sovchilaringizni yubormayapsiz? Ha, to'yga sharoit qilib olay. Voy, meni yiqqan pulim bor, hozir tashlab yuboraman. Oho, tushdi. Agar pastkashligim suv bo'lganda, давно o'zimni pastkashligimga o'zim cho'kib ketaydim.